Olimlar olib borgan tadqiqotlarga ko'ra, suvga eshitilgan so'z, musiqa yoki Qur'on suv strukturasini juda ham o'zgartiradi. Masalan, suvga ahmoq, odobsiz, yomon kabi so'zlar aytilganda, suv zarralari siniq va xira bo'lib qolgan. Shirin, mazali, yoqimli kabi yaxshi so'zlar aytilganda esa, suv zarralari guldor, chiroyli ko'rinishga kelgan. Sizga bir zo'r tavsiyani aytib o'taman. Har kuni ertalab bir piyola suvni olib, yaxshi niyat va orzularingizni Allohga aytib, suvni ichasiz. Sog'lom bo'lay, go'zal bo'lay, miyam zo'r ishlasin deysizmi, farqi yo'q. Natijasi sizni tez kunda hayratlantiradi. Masalan, domlalar ham suvga dam solib berishadi. Unga cho'milgan yo ichgan inson shifo topadi. To'g'rimi? Aslini olganda faqat domlalar emas, bu ishni o'zimiz ham qila olamiz. Masalan, yaqinda o'zim shu ishni qildim. Bolam tomog'ida infeksiya tushib, bir oy yo'talib yurdi. Dori, doktorlar hammasini qildik, lekin foydasi bo'lmadi. Suvga Qur'on oyatlarini o'qib, dam soldim va bu suv bolamning ichiga shifo bo'lib tushishini Allohdan so'radim. Birinchi kun yo'tal susayib, ikkinchi, uchinchi kunlar umuman yo'qoldi. Subhanalloh. Bu tavsiyamni xohlagan insoningizga qo'llashingiz mumkin. Bu usulni albatta qo'llab ko'ring va natijalaringiz bilan bo'lishishni unutmang.